cinayet senseye cerimeyle tartışın kiri. Bu kayerde yazıp koyarken bunlar yok. Bunlar da konstitüsyon. Ne fakat konstitüsyon. Belki kanunla bile korkulanadığın hukuklarını paylaşmak. Oğlum kim oğlum bize toskalik yap. Bana birantı nesebe ama. Ya birantı bu başka nesebe ama kıl yap. Pullar sarfla yap. Çok kımar ona kıpayın. Kanun üstü var. Ceza mukarrar. Aşılar kereyi bozuyor. Ceza. Umumlar şu mefe. Hazır. Hakim hem yenge, hiç nesan düşünmeydi. Prokuror hem yenge, hiç nesan düşünmeydi. Fakat baş kadastırda gidebilir bir yöntem. Ne mi böyle? Balage, kayge borayı davage edip, eskilerimiz bir kere gelişkili. Aka komissiya xulosa bergan aka, u xulosalantirish bo'lmagan ekan, to'g'rimi? Ogohlantirish, u o'zlarining xabari, u qachon bilgan aka? Qaray aka, shunda ogohlantirish deganda, xodimlar yig'inini dalolatnomasi bo'lishi kerak. Ya'ni xolislar ishtirokida seni ogohlantiryapmiz, mana shu yerda bo'shatib qo'ygin degan haligi nimada mazmunda dalolatnoma bo'linadi, qilinadi. U qanchadan beri bor bu dalolat? Aka, undan olish kerak bo'lgan. Yo'ki nimani pochtadan jo'natilgan haqida registratsiyalaring bo'lishi kerak. Xatiyabdi aka. Mayli, davlatnoma qilmagan bo'lsa, mana pochtadan ogohlantirganmiz degan pochtani registratsiyasi bo'lishi kerak. Shular bormi deyapman? Yo'q, bor, yo'q deb. Meni bizda hozir unaqa narsasi yo'q aka. U mashhurasi. Endi aka, savolim tugadi akajon. Endi men hujjatlar masalan, o'sha saytmoqchi bo'lgan roziligi yoki arizasi misol uchun, to'g'rimi? To'g'ri. Qachon bo'lishi kerak? Shunda lekin ha, biroq birega lekin bir shikoyat ham qila olmaydi, boshqa ham qila olmaydi. Ogohlantirish kerakmi? Ogohlantirish kerak. Xo'p, bir qator. Roziligini olish kerak, to'g'rimi? Albatta. Fermerda. Roziligini olib, fermerga aytish bo'yicha hech qanaqa ogohlantirish ham bo'lmagan, hech qanaqa ariza ham berilmagan. To'g'ridan to'g'ri nima qaror bo'ldi? To'g'ridan to'g'ri ularni hattoki xabari ham bo'lmagan, optimizatsiyaga tushganligi, boshqa fermerga biriktirilganligi yuzasidan. Bularni sudga beryapti, da'vo qilib boshqa fermer xo'jaligi. Bular sud chaqirganda xabar topyapti. Yeri boshqa fermerga biriktirilganligini, uni bo'shatib qo'yish kerakligini ularga da'vo qilib sudga kiritdi. Noto'g'ri, noto'g'ri qilingan ekan. Agar ashna qilingan bo'lsa, demak noto'g'ri qilingan. Hozirgi kunda matnlar shunaqa bo'ldi. Bizga murojaat qilishdi. Murojaat qilishdi. Murojaatlarini nima deydi, dastlabki bosqichini o'rgandik, ularni eshitdik, ma'nolarini, fikrlarini. Ularni aytishi bo'yicha, ularni masalan, deylik, sizga hozir tanishtirdim. Bo'ldi, bildim, ha, yo'l bo'yicha tadbirkor. Yo'l bo'yicha emas. Fermer xo'jaligi, uni 1.5 gektar yeri bor ekan. Ha, xotin deb bo'lchami? Ha, bo'ldi. O'rizor. O'rizor deg, ha, bo'ldi, bo'ldi. Rafa akani yerlari o'sha 1.5 bo'ldi, Sodiq Rafa aka. Optimizatsiya masalasini nima qilingan? Ularga sudga berilgandan keyin ular xabari bo'lyapti. 2019-yilda optimizatsiyaga tushib, ularning yeri boshqa fermerga biriktirib yuborilgan. Aytishki, ularning xabari bo'lmagan. Degan fikrda aytishyapti. Shu bo'yicha hozir aka rasmiy izoh bersangiz. Endi to'g'ri, u paytda o'sha 14-sonli qaror kelgan masalalar mahkamasini qani maqbullashtirish. Yerlarni hajmini kattaytirib, o'sha oldin bilsanglar fermerlar 1 gektar, 2 gektarliklar demali, ya'ni soliq to'lovi, ya'ni statistika ma'lumotlar topshirish bo'yicha o'sha bitta qilish maqsadda hammasi bitta katta hajmlar katta bo'lgan. Paxtaqallar ham paxtaqallalar ham katta bo'lib osonroq bo'lishi uchun davlatga ham masalan soliqdan tushumlarini bitta odam kontrol qilish maqsadida o'tgan. Haqiqatda. O'sha yerda opa bo'lgan. Hozir fermer xo'jayi esimdan chiqib qoldi. Qaysi qarorga asosan? Vazirlar Mahkamasi 14-sonli qaror chiqdi. 2014-yilmi? 14-sonli vazirlar qaroriga asosan. Qarorni nimasi aka qanaqa bo'ladi aka? Misol egasini chaqirtiriladimi? Yer egasini, oldingi egasini optimizatsiya qilishdan oldin ogohlantirildi. Ogohlantirildi. Hammasi aka, bu yer fermerlar hammasiga u qanaqa bo'lgan? Massiv raislari bor, bilasiz. O'zi har bitta mana qishloq xo'jaligi foydalanuvchilarida massiv deyiladi bizda. Masalan, u Bobur massivini anaqalar chaqirtirilgan shu paytda. Endi u yerda fermerlar kengashi, u yer
kaptan akı tüzülgen güruh. Bizde bu yüzden güruh azası bo'lgan. Katıp, kışla hocalığı boyunca, kışla urun basar bo'lgan. Şimdi katta reis hakim bo'lgan. Bu aşbaytta. Biz tek vakil, hemen özünün yönelişi boyunca ki hulası verirgen de. Biz yerleri boyunca, mesela bizde yerde aşbaytta şimdi hazır kadastr agentliği yok gitti. Yönelişi özgür ki, kışla hocalığı yer uçotu bizde boyunca aşbaytta ki. Yerde boyunca biz malumat verirgen bize ki. Kim bu yüzden neçik ihtar yer var? Fazlan uçular. Şimdi onu özü mesela kemisi azalar, özü hazır ki halat boyunca kemisi azalar bu yani yakışıdı. Şimdi hazır bunlar sudemini proses geti yaptı özü. Sudemini yani katlaştı demek ki özleri bilirdi. Yani rapor ki ne için mette kirli yaptı, o advokatlar bilirdi, yapılaştı demek ki. Şimdi sudemini proseste, şimdi sudde, şimdi o sudde. Şu karar... Onu kim dava peki bu özü sadmaşı nakli yaptı. Bunlar vermek, bunlar cevap ver sıfatı da sütte. Evet, İnak ve Nergiz'e, Fermin Hocalık'e. Fermin Hocalık'e rahbar, İnak ve Nergiz'e. Bunlardan ne yapıyor? Mesela yerde alıp koyuş meselesi, sütke dava kılıyor. Yerimi boşalt verirsin diye. Mesela bu hak mı, sizin fikrinizce ne kadar? Şimdi ki karar boyunca onge çıkkandı. 2010 hakikatta yer ki İnak ve Nergiz'in nomge çıkkandı. Karar bölüm, tümak ayı. Bunlar misal için ayet yaptı ki bizge. Avkısında satı bağlayınca yerimizi. Karar bilen biriktirilgen yerimizi koşup optimizasiya qilish yaptı. Auksionda sotib olsa ham shunaqa bo'ladi. Auksionda sotib olsa ki yer sotib olmaydi yo. Yer ijara huquqi bilan mana aka auksionda nimani sotib olgan? Ko'chat sotib olgan aka. 2006-yil kalkulyator tugatilayotganda aka odamlarda anaqasiga qarab birjaga qo'yilgan aka bog'lar. Ya'ni kadastr otsangiz, unda ham o'zida ham ko'rsatilgan nechtadir o'raymi, olmami ko'chatiga qarab turib kadastr qilingan aka. U yerda yer bo'yicha yer ijara davlati tura olgan. Davlat hisobida turadi yer. Shuni fermerda bo'ladi. U yerga nisbatan huquqi bo'lmagan ekan ularda. Faqat mulk to'g'ri, mulkiy huquqi bo'lgan. Masalan, auksionda yutganda qanchadir muddatga masalan ijaraga beriladi. Undan keyin aka fermer xo'jaligi bo'ldi o'zi. Undan keyin ikki marta fermer Umid Nihollarimi degan fermer xo'jalik ro'yxatdan ham o'tkazib ishlatib, keyin mana shu 14 sonlik qaror bilan bekor bo'lib ularga o'tgan. Yo'q, shunday aka bitta narsani tushunmayapsiz-da biz. Mana yer auksiondan yutilyapti, to'g'rimi? Auksiondan yutyapti, tenderdan. Tenderdan ashpa, tender. Ha, yutyapsiz-da ijaraga beriladimi u yer? Ha. Muddati bormi? 5 yil, 10 yil foydalanasan degan narsa bormi? Foydalanasan deb bergan aka. U endi keyin aka optimizatsiya bo'lib. Ha, siz eshitdim. Foydalanasan, masalan 5 yil, 10 yil, ashu muddat tugagandan keyin optimizatsiya qilyapsizlarmi? Yo'q, ungacha aka 5 yil, masalan 2016-15'dan boshlangan aka. 2015'dan beri 4 marta optimizatsiya bo'lgan. 5 marta optimizatsiya bo'ldi. Masalan 2021-yilgacha aka 1 marta maydalashdi aka. 1 gektardan ham bo'lganmiz. Undan keyin maqbullashdi. Ya'ni bo'lgandan keyin aspartta aka qaror chiqqan bunga fermer xo'jaligi. Undan keyin yana maqbullashtirib, yana yirikleştirildi hozir fermerlar. Hammasini hajmi mayda fermerlar ko'p bo'lsa aka uchot olish qiyin bo'lib qoldi. Ya'ni soliq to'lov, statistikaga mana har xil mana u agrofirmalarga aka topshiradigan narsasi bor. Shuni hisobiga aka yerlar hajmlarini kattaytirib 14 son shu uni aka shu xulosa bergan aka bunda komissiya a'zolari bordi. Aytaman biz bitta komissiya a'zosimiz xolos. Bizda yer uchoti, u yer kimda turganligi haqida ma'lumotni biz berganmiz aka. Komissiya raisi o'zi belgilagan aka. U masif rais kelib belgilab bergan. Mana odam masalan mana shu yerda hammamiz fermer bo'lsak, mana shu 5 kishi. 5 kishidan palonchi eplaydigan. Shu odamga optimizatsiya qilyapmiz degan. Eng qizig'i aka mehnatni boshqasi qilyapti, boshqasi ilib ketyapti deb qolyapti. To'g'ri yerda biz kirdik, ko'rdik, qilgan ishlarimiz. U o'zidan boshqa hech kim foydalanmayapti, deydi. Yo'q, foydalanmayapti. Endi nimaga kirganimizda deyapti, foydaga kirgan paytimiz deyapti. Bu optimizatsiya qilib bizning xabarimiz yo'q. Bizga ogohlantirish bergan yo'q, optimizatsiya qilyapti. Bu ayol, ya'ni uni otini meni sudiyaning proseslarini ham aytdi. Yo'q, undan oldingi aralashmayapmiz, biz o'zimiz jurnalistik surishtiruvimiz. Qara aka, Nargiz, ya'ni hali ayolni otini meni Inakova Nargiz. Inakova Nargiz opa sudga berganlaridan keyin biz bilyapmiz deyapti. Yerimiz optimizatsiya bo'lib ketganini deyapti. Qanday bu bo'lishi mumkin? Yo'q, biladi aka. Menga aytasizmi, nima pochtadan jo'natganlaringiz haqida qaror bor. Yo, o'zi qo'lida qarorlari bor, aka biladi o'zi. Yo'q, Sodiqulov aka o'zi xabar bor. Qarorlantirish qanaqa tartibda bo'ladi? Mahalla fuqarolar yig'ini yoki yana nima deysizlar, qishloq nimani? Qishloqdagi xabari bu aka, qarang, hozir men eshitdim. Qishloqdagi hali mahalla raisimi? Men, aka, men oqsoqolining dalolatnomasi
Yani sen o yoklantırılı yapsan, boşaltı koy, paloncu paloncu, sloge çoğur degen davalatnoma halislar iştirak edin. Yok ki poşta, poştadan ketken nima bo'lishi kerak. Sizlarda bormi shu narsa? Aka, u paytda endi faqat massiv raislarga topshiriq bo'lgan hokimiyatda. Yo'q, og'zaki topshiriq bu og'zaki. Aka, bizga ham aytayapman. Asos bilan aka. Asos bilan aka, biz javob beramiz asosiga. Chunki biz aytayapman, komissiya tuzilgan. 14 dan 18 ta komissiya tuzilgan. Hamma o'z xulosasiga asosan bo'lgan. Komissiyaning xulosasiga asosan. Ularni bu fermerni ogohlantirish aka, biz vazifamizga kirmaydi. Biz faqat optimizatsiyani biz qilamiz aka. U bizga u kim foydalanish anaqasi bor, tartibini bilyapman aka, men ham. Bu shundan iboratki, ogohlantirish kerak. Har birta etapma-etap nima harakatlanib kelish kerak. Aka, komissiya xulosa bergan aka. Ogohlantirish bo'lmagan ekan, to'masan? Ogohlantirish, u o'zlarining xabari. U qachon bilgan aka? Qaray, aka, kimdan ogohlantirish deganda, tashkilotlar yig'inni davlatnomasi bo'lish kerak. Ya'ni xolislar ishtirokida seni ogohlantiryapmiz, mana shu yerni bo'shatib qo'ygin degan haligi nimada mazmunda davlatnoma bo'linadi, qilinadi. U qanchadan beri bor bu davlatnoma? Aka, undan oldin so'z bergan hokimiyat. Yoki nimani pochtadan jo'natilgan haqida registratsiyalaring bo'lishi kerak. Xatiyabi aka. Mayli, davlatnoma qilmagan bo'lsa, mana pochtadan ogohlantirganmiz degan pochtani registratsiyasi bo'lishi kerak. Shular bormi deyapman? Yo'q, bor, yo'q, yo'q. Meni bizda hozir unaqa narsasi yo'q aka. U mashhurasi. Endi aka, o'g'lim tugadi akajon. Endi men bitta narsa aka, u o'zi ham biladi. 2019-yil aka noqonuniy uy qurgan bog'iga. Hozir sudga chiqarib berib ijroda. Bundan keyin ham nimaga bunaqa holat bo'lyapti? Yeriga yana 4 ta noqonuniy uy qurib olgan aka hozir. O'zi ashu bo'yicha ham aytdim. Aytdim. Bu o'sha qurilgan qurilishimda o'sha mumkin emas aka, uni biz buzdirishga berganmiz. Hozir ijroda turibdi aka, o'zi biladi. Mayli, u tomoniga biz aralashmaymiz. Endi u yeri masalasi. Yeri masalasi aka, shu qurilishdan kelib chiqib, shu ziddiyat chiqyapti-da aka. Prosta sizlar hozir endi bir-biriga bog'la masalasi. Aka, bir-biriga bog'ladi shu narsa. Siz bir-biriga bog'lab, shu taydan surishtirib, sizlar surishtirib olib boryapsizlar? Ha, u taydan so'rama sizlarni. Yo'q. Biz tushunmasmiz, jon aka. Yo'q, bilyapman. Tushunmadim. Men ham aka, bemor harakatlariga biz baho berishga, mana kameralarga biz haqqimiz yo'q. Baho beradigan organlar bor. Biz o'zimiz. Ha, shu baho beradigan organlarda hozir aka sudiy protsess, prokuratura ko'rib chiqyapti aka buni. Akbarshoh aka. Akbarshoh aka. Men bor uzr aka. Ha, mayli aka, bemalol. Qabul qilganingizga prezidentimiz olib boradigan. Ya, bilaman. Islohotlariga aka bo'ysinganingizga rahmat. Ya, aka, nechta aytayapman, mana nechta bo'yog'iga rahmat aytamiz. Lekin aka, bitta narsa, biz nima qurib olganda, balo qurib oladimi, biz unga aralashmaymiz. Biz aynan yer masalasi bizga murojaat qildi, mana videolari bor. Prosta uni murojaatini pat qaytib chiqarib yuborsak, ertaga jurnalistik nimamiz qolmaslik yo'q bo'ladi. Ya, bo'ldi, bo'ldi, bemalol. Sizga ham uni fikrim. Ya, bo'ldi aka, shu. Biz Vodiy 24 saytidan ismimiz Bati, Vodiy. Biroq shu orasidan tadbirkorlarni murojaat etdik. Hozir men izoh masalasi kerakli. Yer masalasi, yer optimizatsiyasi masalasi. Men mashhur bo'lmas. Rahbar. Qaysi fuqaroyimiz ekan? Andijon shaharda yashaydi, lekin Andijon tumanining yerida faoliyat yuritadi, foydalanadi. Turizm mahallasidagi Sadiqov Rafizon degan. Sadiqov Rafizon fermer, nima bo'ladigilar? Orzu. Orzu Umid Gulshani fermer. Orzu Umid Gulshani. Yeri ga tushgan, ular xabari bo'lmagan, sudga berilgan. Sud chaqirgandan keyin ular xabar topyapti. Biz endi qancha rasmiy o'qiganmiz, mehnat qilganmiz, biz yerimizni olib qo'yishyapti degan vaj bilan bizga murojaat qildi, shuni yoritib berish masalasini. Shuning uchun biz o'rganish olib boryapmiz. Tuman hokimiyatiga ham kirdik, kadastrga ham,
Endi ko'proq bu ashali nimada bo'lgan ekan? Vazirlar mahkamasini optimizatsiya bo'yicha Vazirlar mahkamasini 2019 yili chiqarilgan nimasi bo'yicha asoslanmikan qaror. Bizga har xil gaplar chiqyapti. 14-qaror masalasida. 2019-18 yil 14-sonli qaror masalasida qilingan ekan optimizatsiya. Bo'lmasa unga taalluqli ash paytda komissiya a'zolari bo'lgan nimalarni nima qilishimiz kerak ekanda? Jalb qilishimiz kerak ekan. Bu komissiyani vakolatlari, komissiyani huquqiy maqomi, masalan, ertaga javobgarlik degan narsalar bor joyda. Hozir komissiya qarorni chiqaryapti. Ana bu komissiyani misol adresi hammasi har xil joyda. Bitta muqim tashkilot emasda endi bu komissiya, to'g'rimi? Vazirlar mahkamasining qarori bor, to'g'ri. Lekin mas'ul odam bor-ku o'shanga, masalan, tuman rahbarimi? Bizga endi qishloq xo'jalik o'rinbosari raisi bo'lgan, deyapti. Kengash raisi. Qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosar bo'lsa, o'rinbosar, tuman hokimi o'rinbosari. Ha. Sadirdin aka degan nimamiz bor? O'rinbosarimiz. Aha. Esonov Sadirdin degan. U odam bormi hozir ishlaydimi? Yo, ishlayapti hozir. Shaxta qishloq xo'jalik o'rinbosari. Hozir mashinada ham o'rinbosar. O'zi demoqchiman, asha optimizatsiya davrida o'zi komissiya guruh tashkil qilingan. Shu guruh ularni chaqirib, ular bilan bir qator tushuntirib, Vazirlar Mahkamasining nimasida keltirilgan nimalarni bir qator tushuntirgan holda qilingan bo'lishi kerak bu ishlar. Chunki o'zini u fermer oldin rozi olish kerak, misol uchun, to'g'rimi? Yoki ariza berish kerak. Mayli, men qo'shilaman shunga, chunki bu hukumat topshirig'i ekan, qatta shuni qo'llayapti degan. Degan nimani qilish kerak u? Ular lekin komissiya a'zolari haligi nimadagi va qarordagi nimalarni ko'rsatadi, asoslarini. Nima sababdan nimani optimallashyapti? Yoki ajrayapti. Ajin demoqchiman, ashu nima kerak ekanda bizga? İşçi grup numarası gerekiyor mu? Yok, çünkü işçi grupta nazılı, kayırda bunun rahbarı ki, bunun hüccetleri kayırda saklanır. Mesela şu kararı, kararıya asas bugün hüccetler mesela, şu sert noktu bugün razılığı yok ki, arizası misal için, doğru mu? Doğru. Aşın kolu çıkıyor da şimdi neyken? Ha, bura buraya neyken? Bir şikayet hem kulağımıydı, başka hem kulağımıydı. Ağaklandırış gerek mi? Ağaklandırış gerek. Bir katar. Razılığını alış gerek, doğru mu? Elbette. Fermerde. Razılığını aldı. Bizga aytish bo'yicha hech qanaqa ogohlantirish ham bo'lmagan, hech qanaqa ariza ham berilmagan. To'g'ridan-to'g'ri nima qaror bo'ldi? To'g'ridan-to'g'ri ular hattoki xabari ham bo'lmagan, optimizatsiyaga tushganligi, boshqa fermerga biriktirilganligi yuzasidan. Ularni sudga beryapti, da'vo qilib boshqa fermer xo'jaligi. Bular sud chaqirganda xabar topyapti. Yeri boshqa fermerga biriktirilganligini, uni bo'shatib qo'yish kerakligini ularga da'vo qilib sudga kiritdi. Noto'g'ri, noto'g'ri qilingan ekanda, agar ashna qilingan bo'lsa, demak noto'g'ri qilingan. Shuncha bizga masalan shu kengashda, kengashda manzilini, rahbarini. Endi sostavda kim bo'lgan? Qishloq xo'jalik bo'limi bo'lgan, yer tuzish bo'limi bo'lgan, kengash albatta. Bu hokim endi menimcha shu komissiya raisi bo'lgan bo'lish kerak. Qishloq xo'jalik yuristi. Yuristi deyapsa, qishloq xo'jalik bo'yicha yurist. Yo, yurist albatta bo'ladi, yurist ham bo'lish kerak albatta ichida. Asosiy nima? Masalan, 9 kishidanmiki iboratmi degan ish paytida. Endi biz ichida bo'lmaganligi sababli qatnashmaganimiz uchun bilmaymiz ham, to'g'rimi? Ya'ni biz sizdan mutaxassis sifatida izoh so'rayapmiz, lekin hozirgi nima aytilgan nima baribir 1000 nima bo'lgan taqdirda ham. Albatta o odam xabardor bo'lish kerak, bu yerda aytgandek qandaydir ma'lum vaqt optimizatsiya kunini belgilashdan qanchadir muddat oldin uni ogohlantirish kerak. Yo, ogohlantirish xati qilish kerak, yo chaqirib turib, masalan qo'llayapti. Shunga bir qator muammolar tanishib ol. Ertaga yana orqadan nima bo'lib yurmaylik bir-birimizdan degan maqolada shartnoma qilib qo'yish kerak. Albatta. Hukumat qarori masalan hech qanaqasiga
ayovsiz fermerni yerini tortib olib, optimizatsiya qilib yuborgan nima degan joyi yo'q-ku, to'g'rimi? Tartibi bor o'zini. U belgilangan o'zini o'sha ash qarorda ko'rsatilgan optimallashtirish bo'yicha nizomi bor, misol uchun nizomda ko'rsatiladi ko'p narsa. Endi meni nimam shundek. Endi u jarayon qanaqa o'tgan, menimcha yaxshi o'tdi shekilli. Ash paytda hech kim bir to'polon qilib kelganini bilmayman. Chunki bilishmaganda nima tarafi? Telbir bilmaganda chunki. Bizga nafaqat bizga murojaat qilgan fermer, boshqa yonidagi fermerlar ham hozir shunga norozi bo'lyapti, chunki ular shu narsadan xabari bo'lmagan. Endi hozir u biriktirilgan fermer da'vo qilib sudga da'vo kiritayapti, endi ularni xabari bo'lyapti. Bo'shatib qo'yyapti. Ular faktiki qanchalik rasvob qilgan, mehnat qilgan, tadbirkorligini o'zgartirgan, sarf xarajat qilganda. Bolajoqqa baqadashin orqasidan. Hattoki aytdi, o'sha davlatda baqadi soliq to'lab. Sitrus mevalari issiqxonalar qilgan ekan, qanchadan qancha kreditlar olib xarajat qilgan ekan. Bu tadbirkorni to'g'ridan to'g'ri sindirish bo'lyaptida. Bitta qaror bilan 1 milliarddan ortiq bo'ynida krediti ham bor ekan. Ashyo yerga sarflagan, sarflagan joylarini ko'rsatdi. Qilgan mehnatiga ko'rib ko'rsatyapti. Necha gektarlik ekan? 1 gektar yeri bor ekan. 1.5 gektar axlatxona, chiqindixona bo'lgan joyda ular o'zlari tozalab, obodonlashtirib, bog' qilgan ekan. Undan tashqari 10 gektar auksionda sotib olgan ekan yer. U 1 gektardan tashqari. 1.5 gektardan tashqari. Hammasini hozir optimizatsiya qilib aslida olingani ya. Hisobda 11.5 gektar yerni qo'shib olgan kimgadir deb tushunishimizcha shunaqa. Hammasini hozir qo'shib olyapti, buni ularni chekaga chiqarib qo'ydi. Mehnatni boshqasi qilyapti, lo'ndasini boshqasi olib ketyapti. Vaholanki u fermer xo'jaligining rahbari ayol kishi, meditsina xodimi ekan, u qishloq xo'jaligining sohasini xodimi ham emas. Necha yillik tajribasi bor odam aytyapti bizga shuni. U qishloq xo'jaligi xodimini jarrohlik qilasan deb olib qo'yib bo'lmaydi-ku. Yoki bo'lmasa meditsina xodimini qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanasan deb mantiqan to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun mutasaddi rahbarlar, hozir biz izoh olamizsak, hokimiyatda, masalan tuman hokimiyatida hech qanaqa izoh beradigan rahbar topilmadi. Hammasi ish bilan chiqib ketgan, boshqa bahona. Yo'q, kecha kungali nimadan keyin topshiriq bo'ldi, ammo mahallalarga chiqib ketdi. Mahallalar tushdi. Sayyor qabul deyilgan. Asosan. Hozir demak, ash paytidagi nimalarimiz kerakda sizlarga? Ashlar ko'rsatma berasiz. Hozir kimga uchrab, kimdan nimani so'rashimiz kerak? 4 ta 5 tasi yig'ilsa, ashlardan bir qator bir masalalar gaplashib chiqilsa, lekin kengashda hujjatlari qayerda, kimda saqlanadi? Umumiy kengashda raisi kim? Kotibi kim? Masalan, vizatini kotibi bo'ladi kengashda, to'g'rimi? Uni protokollarni rasmiylashtiradigan hujjatlarni saqlaydigan joyi bo'ladi. Havoda turmaydiki, to'g'rimi? Og'zaki gap mana shu narsalar emas. Keyin agar imkoni bo'lsa, yozib qo'ysiz aka, bir kanselariyalaringa xat kelgan ekan kadastrdan. Kadastrdan? Ha, hatto kelajakda muammoli yoki mojaroli holat bo'lishi mumkin. Fermerlar bitta fermer nima, shu yerni olib ijaraga shug'ullanyapti degan xat kelgan ekan. O'shaning kanselariyalaridan bitta qiziqib ko'ring, akajon, iltimos. 1918 yil atrofida. Imina kadastrdan kelgan. Qaysi o'zimizni nimadan chiqqan ekan? Tuman kadastr bo'limidanmi? Uni yozmasiz aka, birgalikda ko'rib chiqa olasiz. Urg'uni unga berganim yo'q. Bu ham o'sha joylarning ichida degan o'xshaydi. Muzaffar, yaxshimisiz ku? Siz ham chiqib ketdingizmi, yaxshi edamisiz? Qaydasiz? Bu yoqqa kelishingiz kerak ekanda. Yo, hozir ukalarimiz kelgan ekan telegramdan. Ha, bitta fermer murojaat qilgan ekan, shu murojaat asosida. Endi kesak bilamiz-da, shu bog' mevali bog'i bor, optimizatsiyada nimaga qo'shilib ketgan, shu yeyilashtirish nimasiga.
Kanca da bulamız ikin. İki saatte. Hmm. Boptu, makul orinci, tezdat orinci boptu. Ya o aşağıda mimi sastap gereği bu nöme ki aşağı optimizler işte nöme tüzülge, işçi güruh tüzülgen aşağı işçi güruhtu nömeler bulan geplerse bunlardan kere aliyin imanı olan değil mi alamadı bunlar? Hmm, bu bu onu aşağı nömenle katibiyat tümen hakimliğini kışla hocalığı hoca katibiyatını başla. Nerede işte bu? Muzaffer degen ukamız. Keşerken mi? Hı, hazır. Ne mi gel? Palikini geç kul diye diyordu. Hmm. Hazır et var hangisi diye. Olmasa daha mı? Bakı beni, bakı beni. Hazır bulmasa Aşpayt'taki sastı yaptığını mı akılayım? Yok, bari biz yaklaşıcılar geliyordu onlarına. Doğru mu? Onlarına yaklaşıp onlardan bir... Bir kişi bu şeyden cevap verirken odan bir soru. Bir cüyali bir nüme alışımız gerekiyordu. Cevap alışımız gerekiyordu. Oşak galip bu işe bizge cevap verirken odan kereye kalırsın. Haber doğru. Buna böyle yaptı da o. Firmer hocaligin nümeleri. Kınav bulu yaptı, şunlar sana halbuma geldi ya, şunlar muamma bu geldi.